Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari hamda yangi obuna bo'luvchi insonlar. Bugun bemorimiz tashrif buyurganlar. Demak, videoni oxirigacha ko'rsangiz, bizni davolash kurslarimizni barchasi haqida ma'lumotga ega bo'lasiz hamda bemorimiz bizda davolanib, qanday natijalarga erishganlar haqida o'zlari aytib beradilar. Bu yerda mana o'zlari qanday holatlarni boshdan kechirganlarini barchasini aytib o'tmoqchilar. Demak, videoni oxirigacha ko'rasiz. Sizni disk uchrasi muammolari qiziqtirsa, men Zuhriddin Salohiddinov disk uchrasi mutaxassisiman. Mana shu kanalimizda meni barcha videolarim aks etgan hamda shu kanalga obuna bo'lib, boshqa videolarimizni ham ko'rishni unutmaysiz degan umiddaman. Mana bu video yoqsa, like bosishni ham unutmang. Demak, bugun akamizni MRT tomografiyalari bor hamda MRT tomografiyasi xulosasi qo'limda turibdi. Bemorimiz esa Salayev Mardon aka, 91-yillar adashmasam. 91. Hozirgi kunda xush kelibsiz aka. Qaysi viloyatdan edingiz? Xorazm viloyati, Xiva shahar. Xorazm viloyati, Xiva shahridanlar. Demak, Mardon akam 10 kun avval bizga tashrif buyurib, birinchi bor muolaja olgan edilar. Demak, ularda muolajaga kelgan paytda qanday holat bo'lgan va bugun qanday holatdalar? Shuni so'rab olamiz. Aka, xush kelibsiz yana bir bor. Oldingi bizga 10 kun oldin tashrif buyurganingizda holatingiz qanaqa edi? Qattiqroq bemorlarimizga aytib, tushuntirib berishingizni xohlagan bo'lardim. Shu birinchi marta 10 kun oldin kelganman. 13 yanvar kuni tashrif buyurganman. Xo'p. Kelganimda holatim yaxshi emas edi. Hamma joyimda og'riq kuchli edi. Ko'p yursam shu og'riq kuchli bo'lgani uchun o'tirishga majbur bo'lardim. Ko'p harakat qilib bilmasdim, uzoq masofaga yurib bilmasdim. O'tirsam ham og'riq kuchli bo'lardi. Bu og'riqlar qachon boshlangan sizda? Og'riqlar o'zi 4 yil oldin boshlangan. O'sha o'zimizning rayonda bir marta bolnitsaga borib lechenie olganman. Shundan keyin ancha vaqt yaxshi yurdim. Keyin yaqinda 3 oy oldin og'riq kuchaydi. O'zlarimizni o'sha bolnitsalarga ko'p joylarga bordim, o'zimni sog'ligimni, vaqtimni, pulimni ham ketkizib, shifo izlab har xil joylarga bordim, lekin foydasi bo'lmadi. Og'riqlar bo'lib turaverdi. Og'riqlar bo'ldi, natija yaxshi bo'lmadi. Keyin shu YouTube'da sizni kanalingizni ko'rib, bu yerga keldim. Kelganimdan keyin shu muolajalardan keyin uyga bordim. Uyga borganimdan keyin bir 5 kun, 6 kun davomida og'riqlar bo'ldi, qattiq og'ridi. Lekin o'sha 5 kun, 6 kun davomida uzr gapingizni bo'ldim. Qanaqadir sizni yaxshi bo'lishingiz uchun o'zingiz uchun hech nima qilmadingiz. Dori ko'rmay, lechenie qilmadingiz, faqat kutdingiz biz aytganday. Ha, uyga borgandan keyin hech joyga chiqqanim ham yo'q, faqat shu yurdim, faqat yurib, yotib, yurib, yotib. Aytgan rejimingizni ushladingiz. 5 kundan keyin nima bo'ldi sizda? Og'riqlar o'zi-o'zidek turdi. Men yaxshi bo'lmadim-ku degan xayollar baribir odamda bo'ladi. Ya'ni o'sha holatdaman. Xo'p, keyin bu xayollar sizni tark etishiga qaysi kun nima sabab bo'ldi? Shu 2-chi marta muolajaga kelishimni bilardim. O'zingiz aytgandingiz, shu 10 kundan keyin kelishim kerak. Shu kelishimdan 3 kun oldin o'zimni yaxshi his qilib boshladim. Kelayotgan vaqtimda ham, yo'lda ham, o'sha kuni ham ko'p yurdim, hatto qo'limda yuk ham ko'tardim. Holatim yaxshi bo'ldi. Shu kelishimga 3 kun qolganda shu yuklarni ko'tarib ham, har holda yaxshigina og'irlikda yuk bilan ham uncha qiynalmasdan bemalol harakatda bo'la oldingiz. Harakat cheklanmadi. Yo'q, cheklanmadi. O'zgarish bo'ldi, natija yaxshi bo'ldi. Shu kelishimdan 3 kun oldin his qildim. Bozorga bordim, narsa yuk ko'tardim, uzoq masofaga yurdim. O'zimda holatim yaxshiligini bildim. Endi mana tomoshabinlar, hamma inson ham borgan joyida zo'r bo'lib ketishi bu ikkilik. Lekin barchasi Allohdan. Barcha insonni peshonasida qaysidir joy, qaysidir nima sababchi bo'lib qoladi va mana YouTube sababli akamiz bizni topib keldilar Xorazmdan. Shifo bo'lmay shuncha joydan keldilar va mana hozirgi kunda holatlari yaxshi. Yaxshi bo'lganlar uchun biz ham xursandmiz hamda
ikkinchi muolajani boshlash arafasidamiz. Hozir biz ikkinchi muolajamiz ham xuddi o'sha birinchi safargisiga o'xshab 3 marotaba manual terapiya, 3 marotaba barmoqdan osish usullari bilan amalga oshirilar edi va bular tashrif buyurganlardan so'ng biz 2 marotaba qirsillatib, manual terapiya qilib 2 marotaba barmoqdan osish proseduralarimizni bularda bajarib bo'ldik va hozir ayni vaqtda esa 3-chi marotaba muolajamizni boshlaymiz. Albatta muolaja qilgan paytimizda tunda uyqu vaqtida juda ham yaxshigina og'riq bo'ladi. Sizda ham shunday bo'ldimi kecha? Muolajadan keyin kechasi og'riqlar ancha kuchaydi. Ertalab azgina og'ridi, hozir yaxshi. Abeddan keyin sekin qo'yish boshlandi. Hozir og'riqlar yana kechqurungi pik eng yuqori og'riq nuqtasidan ancha pasayib ketgan. Unga nisbatan yaxshi hozir. Shu muolajadan keyin og'ridi, hozir yaxshi. Mana muolajalardan so'ng og'rib tursa, shoshilmasdan, ko'p harakat qilmasdan yo boshqa joylarga tashrif buyurmasdan imkoni boricha kutishingizni so'rab qolamiz va bizni obunachilarimizga bugungi bemorimizni manual terapiya qilish hamda barmoqlardan osish usullarini ko'rsatib bemorimizni so'nggi muolajalarni tugatib berishga harakat qilamiz. Biz manual stoliga ketdik, siz esa ko'rsatishda, ko'rishda davom eting. Demak, marhamat. Demak, manual terapiya muolajalarini boshladik. Siz esa bizni bevosita kuzatishda davom eting. Yana bir bor eslatib o'taman, men diskuchi rasm mutaxassisi Zuhriddin Salohiddinovman, albatta. Bizni videolarimizni ko'rganingizdan so'ng tashrif buyurmoqchi bo'lganlar pastda nomer qoldiramiz. Mana shu nomerlarga bemalol qo'ng'iroq qilib yordamchimiz bilan bog'lanib navbatga yozilib tashrif buyurishingiz mumkin. Bizda barchasi navbatga yozilgan holatda amalga oshiriladi. Mana shu bemorlarimiz ham akalarimiz ham navbatga yozilib o'zlarini navbat kunlari kelganida tashrif buyurishgan. Demak, bizda barchasi rejalik o'sha o'zingizni navbatingiz kelgan kuni sizlar bilan ko'rishish, mana shu dargohda ko'rishish nasib etar inshaalloh. Demak, bu akamizni bellarini manual terapiya qilamiz. Eshitib turasiz, umurtqalarni ochilishi bemalol eshitiladi. Chuqur nafas. Oling nafas. Olamiz, chiqaramiz. Yaxshi. Olamiz. Chiqaramiz. Oh. Oh. Olamiz. Chuqur. Chiqaramiz. Yon boshlaymiz. Bu tarafga birinchi. Bu tarafga birinchi. Yaxshi. Yaxshi, tepaga qarab olamiz. To'kurdimi? Do'stlar, mana shu bo'yin qismidan sochiq bilan tortish protsedurasi ham juda ham yaxshi foyda samara beradi. Faqat L5-S1 sohasida kattaroq miqdorda disk churrasi mavjud insonlar bu muolajani boshida asta-sekin olishlari kerak. Bo'sh tashlang. Tushdimi pastga belgacha? Bo'sh. Bo'sh. Yaxshi.
Demek bemorimizni oyoqlaridan bog'lab barmoqdan osish muolajasini ham sizlarga taqdim etamiz. Ketdik. Bo'shmisiz? Ha. Bo'shsiz? Ha. Bo'shsiz? Ha. Mana hozir bemorimizni 3-chi protseduralari, muolajalari o'z yakuniga yetdi. Demak, osilsa bo'ladi, aka? Ha, bo'ladi. Har holda osilgan paytda og'riq bo'ladi-yu, undan keyin og'riqlar tarqab ketadi, shunaqami? Ha, tarqab ketadi. Akamizni barcha muolajalarini o'z yakuniga yetkazdik. Agar sizlarga bizni xizmatimiz kerak bo'lsa, telefon nomerlarimizga qo'ng'iroq qilasiz. Keyingi videolarda sizlar bilan didor ko'rishguncha akamiz hamda bemorimiz hamda men diskuchorasi mutaxassisi Zuhriddin Salohiddinov bo'ldim. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling. O'zingizni asrang.